Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz va obunachilarimiz. Bugun biz sizlarga zavodimizda ishlab chiqarilayotgan navbatdagi model, ya'niki Eldosh 200 MSS modeli bilan tanishtirib o'tamiz. Ushbu modelimiz qolgan modellarga nisbatan o'zining chaqqonligi va kam xarajatliligi bilan ajralib turadi. Bu modelimizga bizlar 200 santimetr kubdagi ushbu modelimizda bizlar Xitoyda ishlab chiqarilayotgan Zhongsheng zavodiga tegishli bo'lgan original dvigatellar bilan jihozlangan va ushbu dvigatellarni sovutish maqsadida qo'shimcha ventilyatorlar ham biza qo'yib beryapmiz. Modelimizning tashqi dizayni o'sha mashhur Bugatti mototsikliga o'xshash qilib ishlangan va LED lampalar bilan jihozlangan. Va mototsiklimizning navbatdagi qismi, bu asosiy qism hisoblanadi, bu old vilkasi. Ushbu vilkamiz teleskopik vilka hisoblanadi va 43 mm dagi hajmda bo'ladi. Va o'sha mototsiklni yuksiz holatda yengil yurishi uchun bizlar prujinalar ham qo'yib beramiz. Mototsiklimizning g'ildiraklariga kelsak agar, bunda 5 ga 12 bo'lgan simli va yo'l tanlamas bo'lgan g'ildiraklar o'rnatilgan. Ushbu mototsiklimiz 1 tonnagacha bo'lgan yukni ko'taradi va 3 litr benzin xarajati bilan 100 km masofani bosib o'tadi. Mototsiklimizning kuzovi 1.9 ga 1.3 razmerda bo'lib, ushbu kuzovda siz bemalol gipsokarton va shiferlarni bemalol tashib yurishingizga mo'ljallangan. Mototsiklimiz 3 xil ranglarda, qizil, ko'k va xakki ranglarda ishlab chiqariladi. Ushbu mototsiklni xarid qilib olganingizga, mototsiklga qo'shimcha sifatida zavodimiz tomonidan plash, perchatka va shlemlar qo'shib beriladi. Mototsiklimizning narxiga kelsak agar, ushbu mototsiklimiz O'zbekiston Respublikasi bo'yicha bir xil narxda 21 million so'm narxda sotiladi. Sizga qiziqarli bo'lgan barcha savollaringizga javobni shu kanaldan topasiz. Eldosh, sifat va ishonch.